Chupa Chups doimiy xursandchilik. Do'stlar, hammaga salom. Bugungi videoda biz eski videolarga reaksiya qilamiz. Mana Jahon bilan hozir ko'ramiz. 1 yillik deta, 1 yildan oshiq videolarni hozir ko'rib reaksiya bildiramiz. Qanaqa bo'lganmiz, yuz tuzilishimiz, прическа larimiz, video qanaqa bo'lgan, o'sish bo'lganmi yoki progress yoki regress bo'lganmi, hozir bilib olamiz. Nima deb o'ylaysan, Jahon, 1 yil davomida qanchalik o'zgarganmiz? Qanchalik videolar o'sgan yoki pasaygan? Ha, endi o'sgan. O'sgan, xo'p. Sani lekin basharing tuzilishing regress bo'lib ketgan manimcha. Ha, hammada progress bo'lyapti. А так ko'ramiz endi o'sha штрафной challenge ko'ramiz hozir Radik bilan, to'g'rimi? Да, hozir eski video bor. Bu Radik bilan birga bir o'ynagan, men u yoqda вратарь bo'lib turganman. Shtraf tepmaganmiz. Shtraf tepmaganmiz. Shtraf tepmagansiz. O'ynaganmiz. Да, o'ynagansizlar. Shu hozir videoda bilib olamiz. Ketdi. Undoq bo'lsa videoni boshladik. Bundoq bo'lsa zo'roq. Bugungi videoda Radikka qarshi man 20 ta штрафной challenge'da bellashamiz. Man bunga nechi? Ishdan sakraydi. Hammaga assalomu Oy oy alaykum. oy. Bugun bizada Radik bilan 20 ta штрафной Bajaraydi challenge. ba. Faqat Tek o'zgarish yo'q lekin. Faqat boshqacharoq varianti, super variantlari. Ha, To'rtta mishen bor. Ворота da Mbappe. Pastdagi ikkita mishen esa 2 ball beradi. Oddiy gol esa har doimgidek 1 ball. Bizda 20 Radik, ta ular bor. Плюс-минус o'sha, Radik, o'zgarish yo'q. Bonusli koptodan foydalanib. Ozg'in bo'lgan deysan. Kallasi Bonusli katta. kopto 3 ta gol degan. Ozgina вес olgan lekin, da, hozir. Yo, нормальный vaqt o'tib ketgan. Yo'q. Bo'ldi, брат, bugungi challengedan ajralmalar qanaqa? Yutaman. Boshim. Yutaman. O'sha прическа O'sha o'sha прическа интересный roqmi deyman? Radik yutsa keladi. Yaxshi variant demeyim. Hozirgi прическа ham интересный deysan. Don don ziki, don don ziki, don don ziki, don don ziki. Bugun значит yutaman. Bolalar Mana shu yerga to'rish kerak ekan. Nima bo'lgan basharam? Страшный, bajaray. Voy. Oy, necha baravarlar. Necha gol urdi? Страшный удар. Страшный emas, lekin. Страшный emasmi? Basharang lekin страшный. Ay, Ishlab qilganman. Ishlab qilganman. Radik ham qilyapti. Ctrl C, Ctrl V. Voy, burun nima u? Oy, ya, тоналка ham yordam berdi. Voy. Tepsang gol ekanda, Ronaldomisan, bilmayman. Uchtadan uchta bor. Bir Ronaldo Mana shu ham ekan. gol, qara. Страшный ekansan-da, ha? To'rttadan to'rtta hammasi ideal to'rtta. Idiot. Burun bilan bilmayman. Voy, mana ham xato tepar ekanman-da, bir-bir. Bu burun bilan lekin bilmayman. Manam shunga Uchinchi ko'z. Video davomida. Basharam ikkita sheshgan. Hammaga assalomu alaykum aytmoqchiman. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Hozir biza rekord qo'yamiz. Cho'za rekord. Nima deyapti Radik? Bilmayman, bilmayman. Hali ko'raylikchi. 5dan 5tami? 5dan 5ta. Man ko'proq sevgi qo'ylasam yaxshi bo'ladi. Sen uchtalik da. Ishlat qilganman. Ochiq ворота ga o'ynagan ekanmiz-da. Kim ko'p ворота ga Adashmasam o'shanda boshida man yaxshilab разминка qilmovdim-da. Ha? Да. Ya, esimga kelyapti. Flashback bo'lyapti. Ikkinchi круг da нормальный seyflar bor edi. Chunki реально разминка qilmovdim, o'shanga gol bo'ldi. Hali ko'rasiz. Ikkinchi strategiya. Слабый taraf Mexada bilmaydi. Meha. Ya, Radik. Mehluqa. Бля, yomon sekin tepgan ekan, Radik oldin. Hozir ham, hozir ham. Voy, nima? Yey! Mana, nima nimaga yutqizganman bu challenge'da, блядь, o'rtaga tepib uryapti. Qo'lda otib. Yana mani gapiradi, блядь. O'zing kuchsizsan, Qo'lda блядь. otib. Sizlar Mahmud orada bir birasini chichib turmasa bo'lmaydi. Ha, o'sha payt ham aytgan ekan. Xursand bashara qara, bashara. Bo'ldi, turishda borasizlar. Menga shunaqa qiyshiq zarbalar kerak, ko'proq. Ozgina San manimcha basharangga kerak. Hozir Shifo kerak. hozir vash paratga bashara qaranglar. Yo'q, o'sha o'sha-yu. Man matlarda nimadir ketgan, pasti o'sha o'sha. Jag'dan pas, jag'dan pas deydi. Ya, bu. Lekin бля, juda sekin tepgan ekan. Biroq bunchalik sekin tepmaydi hozir. Baxa san. Yo, esladim, san ikkita unda съёмка bo'ldi, esingdami? San yutqizuvding, keyin ikkinchi съёмка ni qiluvding, orada обед dan qoluvding, man konserva kiyib oluvdim буханка bilan, non bilan, esingdami? San nimadirlar qusib, nimadirlar qilib Yo'q, suv ichib. Yaxshi uch urdim. Yomon emas bo'ladi u hozir. Mana hozir реально seyflar boshlanishi kerak. O'ylashim bo'yicha. Jahon urolmaydi. Bolalar ikkinchi beshtalik. Voy бля, basharamga qarang demayapti. Ye? Birinchidan sekin dedim, ikkinchidan maraz ikkitasi qoldi. Shit, qotdi. Bu mana. Sal o'ziga o'xshadi. Tepishni bilmaydi deydi. Bu Voy бля. Yaxshi udat, yaxshi tepgan ekansan. Bu вообще zo'r. So'raganmi? Nimadir bor uni deb. Mana shu puntiga tiqqan ekanman-da. Voy бля, burun. Страшный, bashara, mana shu ko'raylikchi. Bitta ham urmagan ekanman. Bitta urmadi ikkinchi круг. Keyingi raundda Radik. Endi bu burun bilan urmagan. Adam bolalar Jahon bitta ham urolmadi ikkinchi. Ha, Radikda yuzda o'sha o'sha, lekin o'zgarishi yo'q. Faqat sal baquvvatlashgan bo'ldi. Слава. Hozir men harakat qilaman. Hozir. Отрыв qilishga. Qiyin. Bu to'g'ri to'g'ri. To'xta, hozir o'ylayapman, ближний tepam. Bu men уже bildim. Yaxshi, yaxshi Radik. Shu tempda davom et Radik. Ketayotgan narsa bo'lyapti. Просто storyga qo'yolmayapman. Shu muammo shunda. Oh, be, shu ham kirib ketganda bilmadim. Sal qoldi, bilamanlar. Semishga udarlar. Ikkilanib gapiryapti. Ha, semchka deb. Biz shunaqa Semchka ekan. bo'lsa kerak. Konserva yedimi? Konserva yesingdami? Konserva, baliq, baliq. Oo! Страшно. Что за Voy, бля, performance? performance. Alla. Ay, ay, ay. Nima chiqdi? Ha, Скромняга. Скромняга. Mana qara. Voy, bilmadim. Ey, real. O'zi ichingda mana do'stim, блядь. Real ne chiqmayapti menga? Ko'rton, no Bavariya. Noyerdonga qarayapti-yu, Noyer. Ularga bo'lboy kerak emas-da. Demak ular. Vazirlikka. Shunaqa bo'ldi. Uchinchi круг, uchinchi круг ga Unaqa bashara bilan boshlash kerak emas. Nimaga подъём deyapti bu jinni? U qo'yib yubor burchakka. Мерзкий удар da mana вроде kuchli yutyapti, lekin Вроде kuchli. Bormayapti-da. Ular qalay Ye bashara. Voy бля, Joker. Semishka. Semishkachi. Pistachimiz ha. Во! Хорош! Ya personajlar degan bor. Kuchga tepmaymanmi, bilmam boshqa удар larga qaraganda. To'g'ri, aylantir. O! Voy. Jahon kuchi debdi, uchtasini olib chiqdingiz. Jahon Ronaldo emas. Jahon endi bu Messi emas u. Tomonlama, chunki man Messi bo'ladi. To'rtinchi удар bolalar. Oradan bir yil o'tdi. 100 ta long shot oldik. Xo'p. Bir yilda Messiga aylanib ketibman-da. Xo'p, qara Jahon, yo'qda 100 ta emas, 50 ta edi. Ha. 50 tadan nechta urдing adashib? 50 tadan 26 26 ta uribman. Nechtasi ikkitalik edi? Ikkitasi. Yo'q, 8 tasi. Xolasang, qara 50 tadan Yo'q, 20 tasi deydi. Shunda 50 tadan 25 ta железно urasan, shunaqami? Aytishim. Keyin nimadan sport o'ynaymiz? 25 ta ura. Qumor, ribo. Soqol qirishdan o'ynaymizmi? Hech soqol qirish. Mana soqol mo'yla o'ynaymiz. Ketdimi? 25 ta. 50 tadan. Ha, Ikkitalik bo'ladimi, bo'lmaydimi? nima ikkitalik? Yo'q, чисто bo'ladi. Ya unda 20 ta. Bo'ldi, da ketdi. Qachon? Любой payt. Любой paytda soqol mo'ylovingni qirib yuborasan. Men ham qirib yuboraman. Ha. Bo'ldi. Bo'ldi. Esingdan bo'ldi. Mana shu ketadi. Muammo 50 tadan Bo'ldi. 20 ta. Bo'ldi. Do'stlar, yozib ketinglar kommentariyada Jahon 50 tadan чисто. Anaqa narsalar bo'lmaydi. Bo'ladi. Mishen pishenlar Qanaqa bo'lmaydi. bor, ishonaman. Mishen pishenlar bo'lmaydi lekin. Bo'ldi. Bo'ldi. 50 tadan 20 ta, 19 ta maniki. Всё, ketdi. Qo'y. Hozir ko'ramiz. Kim kim bo'lishini. Bobo. Mana gapirdim qildim. Billa. Nimadir bor. Mayli, mayli bo'ldi. Radik. So'kyapti ichida. So'kotdi emas, manimcha gap kelmay qoldi. Antena ishlamay qoldi. Аккуратно, дальний o'zim stilimda. To'g'ri, stili bormi? Beshtaga chiqdim. Oxirgi удар, shuni ham ursam jek. Jek stili. Arabiya yo'llari yo'q. Лучше, лучше, не. Bittagina urdim, uchinchi raundda. Sizda shunaqa Jahongirbek. Radik gol urish kerak emas. Valla 5 4 hozir. Oxirgisi bu. 5 ko'p to'p bor. Ha, bo'lishi kerak. Sursam oldiga chiqaman. Nishon urib yuboradi omad. Yo'q, e. Wow! Ya bu qiyin edi. Billa ham qiyin edi. Radik monstermiz. Ha, real qiyin edi. Shu singda jahon bu. Juda ham qiyin vaziyatga tushib qoldi Radik. Yig'layapman. Gol tepdi lekin. Bilaman, hali qoldi. Real juda juda Nima olish kerak? qiyin edi, qiyin edi. Juda stratni. Yo'q, vatanlar ham qiynaladi manimcha. Lekin Real to'sishadi. shunaqa, real shunaqa. Qiynalsa lekin to'sishadi. Valla нереальный gol bo'ldi. Нереальный такой 9 ga. Qo'shilaman bu yoqda. Jahon уже паника bo'ldi. Jahon. Valla men o'ylayman, уже yutdim deb. Yana chiqib oldi bilishni. Bitta jahon. Ber. Shamol, shamol aka. Shamol botdi. Sepotga qaytdi. Yer. Oo! Haratada kimdir bor ekan. Нереальный qaytardi. Eshitdingmi? Ya, esa bu yoqqa. Nima, nima. To'qqizida. Beshinda olib chiqdim. Bir gol to'sib turadi, yaxshi. Bir o'ralashib. Endi golga. И такой целый o'ylayapti. Давай, давай. Oo! Хорош. Juda juda farazga bo'lgan ekan bu. Yo'q, yo'q unisi. Urib, qaytardi. Bu мировой уровень chunki Radik. Мировой. Mani yetib olish uchun реальный narsa qilish kerak. Voy billa. Uchta gol urishim kerak bo'ldi Radik. Qizil kitob olib, qizil kopta olib, Manda страшный. o'shandan yetib olsa bo'ladi. Valla 5 удар im bor. Oxirgi. Bilay lekin yutsam bo'lgan ekan. Oxirgi удар imni по-любому bonusliga olib qo'yaman, уже barang bo'ladi. 3 tursam bo'ldi ekanda. Ikkita gol o'ynayman, ikkita точность ga hozir. Просто bu burun bilan tutish ma'no bo'lgan ekan. Mana Voy! mana shu qaraganda bo'ldi deydi. Voy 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 voy, men o'yladim цель ga pastiga tegadi, 2 ga. Mana shu tegib kirganda 2 ball yetib olgan joyim edi. Oo, nimadir bor ekan. Man nishonni o'ylagandim, yo'l bor. Bitta удар qilib nisha bo'lsam, oxirida уже bonuslikda yog'ini ko'ramiz. Qanaqa qilib mana shunaqa tepgan? Hozir ham shunaqasan-u. Progress yo'q. Reallik. Adashi bir hech tepmadan jalab sepganim gol. Yo'qotadigan narsa yo'q. Уже yo'qotadigan narsam yo'q. Bu yog'i babank. Ko'tingmi? Bonuslikda. Shunda ursam bonusli мяч chi, 3 ta gol. Jahon mana shu удар ursa. Danli 9 ni poylab bo'ldi Jahon. Shon. Ko'tingga tiqasan u. Kerak. Aji gol emas, o manimcha. Golmikan? Yo'q, yo'q, uch telefon. Bola degan gap degan. Muzikaga bo'ldi lekin. Разбитое сердце ni qo'yib olish kamin bilan. Ko'rganlar ham shunaqa bo'ladi. Ovozi uradi Jahon deb turadi. Tars ko'p deydi. Oy, yig'layapman. Ko'z yosh. Atak bu burun bilan yig'lash kerak lekin. Judayam alamli. O'zimni kanalimda Radikdan. Dastlashda yutqazish. Qo'lga kiritolmadim. Qabul qilyapman. Qilamiz endi. Radik tabriklaymiz, haqqona yutdi. Shu zo'r tepdi bugun. Mana hozir o'zi yutdi. Hozir такой chiroyli gollar ko'ramiz. Oxirida chiroyli gol. Chiqarish kerak. Urganmikan oxirida? Uuu! Seyfida. Да, Sabi. Mana shuni urib qo'ygan ekan. Oltmishta olib chiqdi. Nima seyf-ku? Radik 60 ta olib chiqdi deydi. Real. Oddiy bir seyf, onasini emsin nima? Qaytarib qo'yishdi. Bir maqtab o'tirgan odam. Radikga bugungi challenjedagi oxirgi удар i bonusni urolmasa -1 ball, ursa 3 Minus ball. 1 ball bo'ladi. Romit. Sal qo'ygan ekan. Jinni sal qoldi, yo'q yo'q quvonchli. Sal qoldi. Yuzdagi kulgu, maska, Mahmud Kaska. Nima eslab qolishadi? Hamma yoqda yozib yurishadi. Hozir нереальный baland joydan. Shvetsariya. Yutqizdimmi? Endi o'shani bajarish kerak. Вообще hozir qo'rqaman, tepaga chiqqanim yo'q. Уже qo'rquv boshlanyapti. O'sha gap. Yutqizdimmi? Da, vampir. Bajarman, boshqa ilojim yo'q. Tepaga chiqib ketaman. Hop, ikkili chiroyli. Voy, bilan chiroyli. Mashalloh. Ya, o'sha o'sha. Sakrayotgan paytim dunyoni qarab. Bilan qizlarni endi tushunmayapman. Qiynalib ketadi, mani ko'rib chidolmaydi. Mana buni qarang. Bashar kim? Crash bo'lib yotibdi. Qanaqasiga crash burningni to'g'rilab kelgan. Voy. O'yinga mana shunaqa kiyib tushaman, nima shunda? Past прозрачный ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. Все готовы? Начинаем счет! Voy, bir shunaqa qo'rqqanman, ey. Yo'q, Turish qara. Qara. Voy, o'lgani ketdi. Bir payt uzilib ketgan. Portallar ochilib ketdi. Bashar страшный. Xo'p, do'stlar, mana ko'rdinglar, mana уже tutqon boshlandi. Mana ko'rdinglar, где-то 1 yildan oshdi bu videoga. O'zinglarning fikrlarini yozinglar, qanchalik o'zgarish bo'ldi. Mana jahonda progress bo'libdi, burnida o'sha narsa ketibdi. Mahmud, odamlar o'zi kommentariyaga yozib qo'yadi, menda qanaqa progress bo'lganini, o'sha shtraf tepishimda ham, Shunaqa. chiroyliligimda ham, Shtraf tepishi manimcha, krashligimda manimcha ham. shtraf tepishi mana o'zimning fikrim, плюс-минус o'sha o'sha. Ha, oldin ham страшный bo'lganman, demak, ha. Endi seyf ham menda ham shunaqa. Radiklarniki endi bilinyapti, mana normalniy tepgani. Oldin удар ni qara sekin bo'lganini. Ну да, oldin Radik. Страшно sekin tepgan ekansan, Radik oldin. Brat, xato bo'lma, ko'nglingga olma. Fikrlarni yozib ketinglar, kimda progress, kimda regress bo'lgan. Orada bilan Jahon bilan spor ham o'ynab yubordik. Do'stlar, agar shunaqa formatdagi video yoqqan bo'lsa, kommentariyada belgi beringlar. Chunki Jahonni kanalida hali video ko'p. Uyga kelib reaksiyani bosaveramiz qishim bilan. Sizlardan поддержка. O'rtoqlar, kanalga obuna bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Hammaga rahmat.